Ay, kirma. Bolalar. Yoqib qo'ydingmi? Mana. Assalomu alaykum, bolalar. Bugun qishloqlar обзор i bo'ladi. O'zinglar ko'rib tomosha qilinglar. Birinchi qishlog'imiz mana. O'zinglar sidni ko'ryapsizlar deb umid qilaman. Ko'ryapsizlar deb umid qilaman. Mana shu sidni esinglardan chiqarmanglar. Mana shu sid mana. Bu katta bir qishloq, lekin bu yerda кузница yo'q, yashab bo'lmaydi. Mana bunaqa noodatiy qo'ymi, molmi, ha, mol ekan. Mollar bor. Qani, bitta o'ldirib ko'raylikchi. Mana. Keyingi qishloq. Keyingi qishlog'imiz sal kattaroq bo'ladi. Mana. Mana shu sit. Mana. Bola, shu katta qishloq, bu yerda кузница bor, yashasa bo'ladi. Mana ichida nimalar bor. Mana. Olmalar, shu narsalar bor ekan. Bu yerda bitta emas, ikkita qishloq bor. Bolalar, mana. Keyingi bolalar, keyingi qishlog'imiz bu qishloq emas, piramida. Adashib ketdim. Qishloq. Bu qishloqni hamma bilsa kerak. Bilmaganlar ko'rib olsin. Mana. Mana bu yerda кузница bor ekan. Mana. O, ishton bor ekan. Ishton uchun bitta lak bosinglar. Ishton uchun bitta lak bosib qo'yinglar, jigarlar. Ko'ryapsizlarmi, men legendariyman. Shu ishton uchun bitta lak. Kim bosmasa, kim bosmasa ne kerak? Kim bosmasa neger bo'lib ketsin. Yana mana bu belgiga ham bitta lak bosinglar, jigarlar. Mana bu Minecraft narsasiga ham lak bosib qo'yinglar. Bolalar, bu birinchi qism, ikkinchi qism ham chiqadi. Tez orada. Faqat Minecraft emas, Roblox o'ynaymiz. Qachon 100 ta like, 100 ta 25 ta obunachi. Ha, 25 ta obunachi va 10 ta like shu videoga yig'sanglar, men shuni chiqaraman. I ko'p gapirmasdan keyingi sidga. Keyingi sid bu shu oxirgisi. Bu piramida bo'ladi. Mana 111 deb yozsanglar chiqadi. Ana. Mana shu qishloq. Shu piramida. Mana ichiga kirib ham ko'raman. Voy! Voy! Yo'q, lekin olmosni olibman. Olmos olibman. Tasavvur qilinglar. Ikkinchi ham bor bu yerda. Mana bolalar. Ya, o'ynayam. Yo'q, bolalar. Buni ham tugmasini ezib qo'ydim. Hamma hali, hech xavotirga hojat yo'q. Bo'ldi, bolalar, xayr, sog' salomat bo'linglar.